assalomu alaykum muhtaram seminar trening ishtirokchilari referendum o'tkazuvchi komissiyalar faoliyatining huquqiy asoslari va tashkiliy masalalari mavzusidagi mashg'ulotimizni boshlaymiz bugungi mashg'ulotimizda quyidagi masalalarni muhokama qilamiz birinchi referendum to'g'risidagi qonunchilik va referendum o'tkazuvchi komissiyalar tizimi ikkinchi referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalarini tuzish tartibi muddatlari va komissiya a'zoligiga nomzodlar uchun qo'yiladigan talablar uchinchi referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining vakolatlari ularni amalga oshirish tartibi va muddatlari va to'rtinchi referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalari faoliyatini samarali tashkil etish masalalari hammamizga yaxshi ma'lumki konstitutsiyamizga asosan davlatimiz va xalqimiz hayotidagi eng muhim masalalar referendum umumxalq muhokamasiga qo'yiladi o'zbekiston respublikasining prezidenti shavkat mirziyoyev konstitutsiyaviy islohotni fuqarolarimiz fikri va qo'llab quvvatlashi asosida referendum orqali amalga oshirsak bu tom ma'noda xalqimiz xohish irodasining ifodasi haqiqiy xalq konstitutsiyasi bo'ladi deb e'tirof etdilar referendumni o'tkazish qonun hujjatlari asosida amalga oshiriladi referendum to'g'risidagi qonun hujjatlar tizimi quyidagilardan iborat birinchi o'zbekiston respublikasining konstitutsiyasi ikkinchi o'zbekiston respublikasining referendumi to'g'risidagi qonuni shuni alohida ta'kidlash kerakki ushbu qonunga so'nggi yillarda muhim qo'shimcha o'zgarishlar kiritilgan uchinchi referendum okruglari hamda referendum o'tkazuvchi okrug komissiyalari to'g'risidagi nizom ushbu nizom markaziy saylov komissiyasining qarori bilan tasdiqlangan barcha referendum o'tkazuvchi okruglarning faoliyati qonun va ushbu nizom asosida amalga oshiriladi va to'rtinchi markaziy saylov komissiyasining qarori bilan tasdiqlangan referendum uchastkalari hamda uchastka komissiyalari to'g'risidagi nizom muhtaram seminar trening ishtirokchilari biz o'z faoliyatimizni to'g'ri va samarali tashkil etishimiz uchun ushbu qonun hujjatlariga amal qilishimiz zarur shuni alohida ta'kidlash kerakki o'zbekiston respublikasining referendumi to'g'risidagi qonunning birinchi moddasida referendum tushunchasi berilgan unga ko'ra o'zbekiston respublikasining referendumi o'zbekiston respublikasining qonunlarini va boshqa qarorlarini qabul qilish maqsadlarida jamiyat va davlat hayotining eng muhim masalalari yuzasidan fuqarolarning umumxalq ovoz berishidir referendum saylovlar bilan bir qatorda xalq irodasining bevosita ifodasidir referendumda qabul qilingan qarorlar oliy yuridik kuchga ega bo'ladi agarda referendumda qabul qilingan qarorlarda boshqacha tartib nazarda tutilgan bo'lmasa referendumda qabul qilingan qarorlar faqat referendum yo'li bilan bekor qilinishi yoki o'zgartirilishi mumkin saylov esa siyosiy partiyalar tomonidan ko'rsatilgan nomzodlar orasidan davlat rahbari lavozimiga parlament va mahalliy kengashlar deputatligiga fuqarolarning yashirin ovoz berish yo'li bilan saylashni anglatadi xo'sh o'zbekiston respublikasida referendum qachon o'tkaziladi o'zbekiston respublikasi referendumi to'g'risidagi qonunning 14 moddasiga asosan o'zbekiston respublikasi oliy majlisi palatalarining referendumni o'tkazish va referendum o'tkaziladigan sanani tayinlash to'g'risidagi qarorlarida uni o'tkazish sanasi belgilanadi bunda ovoz berish palatalarining qarorlari e'lon qilingan kundan e'tiboran bir yarim oydan uch oygacha bo'lgan davrda istalgan kunga tayinlanishi mumkin referendumni tashkil etish va o'tkazuvchi komissiyalar tizimi markaziy saylov komissiyasi referendum o'tkazuvchi okrug komissiyalari referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalari quyida biz uchala referendumni o'tkazuvchi komissiyalarning vakolatlari bilan tanishtirib o'tamiz referendumni tashkil etish va o'tkazishda markaziy saylov komissiyasining vakolatlari muhim ahamiyatga ega xususan referendum qonunchiligini ijrosini ta'minlaydi va nazorat qiladi referendumni tashkil etish va o'tkazish sohasida qarorlar qabul qiladi yo'riqnova nizomlarni tasdiqlaydi referendum o'tkazuvchi okruglarni tuzadi va okrug komissiyalarini tasdiqlaydi referendum o'tkazuvchi komissiyalar faoliyatini uslubiy jihatdan ta'minlashni amalga oshiradi xorijiy davlat va xalqaro tashkilotlar kuzatuvchilariga mandat beradi referendum natijalarini aniqlaydi va e'lon qiladi va bundan tashqari referendumni tashkil etish o'tkazish bilan bog'liq boshqa vakolatlarni amalga oshiradi referendumni tashkil etish o'tkazishda referendum okruglarini o'rni beqiyos qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahri chegaralari doirasida o'n to'rtta referendum okruglari tuziladi barcha okruglar miqyosida berilgan ovozlar natijasida markaziy saylov komissiyasi tomonidan referendum yakunlari e'lon qilinadi referendum okruglarini tuzilish tartibi qanday markaziy saylov komissiyasi referendum tayinlash to'g'risidagi qaror e'lon qilingandan keyin kecha bilan besh kun ichida referendum okruglarini tuzish haqida qaror qabul qiladi markaziy saylov komissiyasining ushbu qarorida quyidagilar tasdiqlanadi birinchi referendum okruglarining ro'yxati ikkinchi okruglarning chegaralari uchinchi referendumda ishtirok etish huquqiga ega bo'lgan fuqarolar soni va to'rtinchi okrug komissiyalari joylashadigan binolarning manzili referendum okrug komissiyalari qanday tuziladi o'zbekiston respublikasi referendumi to'g'risidagi qonunning o'n to'qqizinchi moddasiga asosan referendum o'tkazuvchi okrug komissiyasi referendum tayinlash to'g'risidagi qaror e'lon qilinganidan keyin o'zbekiston respublikasi markaziy saylov komissiyasi tomonidan o'n kundan kechikmay komissiya raisi rais o'rinbosari kotibidan va komissiyaning sakkiz o'n sakkiz nafar boshqa a'zolardan iborat tarkibda tuziladi okrug komissiyalarining vakolatlari okrug hududida referendumni tashkil qilish va o'tkazishga katta ahamiyatga ega bo'ladi bunga ko'ra okrug hududida o'zbekiston respublikasining referendumi to'g'risidagi qonunni ijrosi ustidan nazoratni amalga oshiradi va uning bir xil tarzda qo'llanishini ta'minlaydi referendumni o'tkazuvchi uchastkalarni tuzadi va uchastka komissiyalari a'zolarini tasdiqlaydi pul mablag'larini referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalari o'rtasida taqsimlaydi referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalarining binolar transport va aloqa vositalari bilan ta'minlanishini nazorat qiladi uchastka komissiyalarini ovoz berish byutenlari bilan ta'minlaydi tegishli okrug bo'yicha ovoz berish yakunlarini aniqlaydi va markaziy saylov komissiyasiga taqdim etadi qonunchilikka asosan okrug komissiyalari boshqa vakolatlarga ham ega bo'ladi e'tiboringizni referendum uchastkalari va uchastka komissiyalarini tuzish tartibi muddatlariga qaratamiz referendum uchastkalari tumanlar shahar hokimlarining taqdimnomasiga binoan referendum o'tkazuvchi okrug komissiyalari tomonidan tuziladi harbiy qismlarda referendum uchastkalari qismlar yoki harbiy qo'shilmalar komandirlarining taqdimnomasiga binoan okrug komissiyalari tomonidan tuziladi referendum uchastkalari muhim ahamiyatga ega hisoblanadi qonunchilikka asosan referendum uchastkalari referendumni tayinlash to'g'risidagi qaror e'lon qilinganidan keyin o'n besh kundan kechikmay tuziladi referendum uchastkalari kamida yigirma nafar ko'pi bilan uch ming nafardan oshmagan referendumda ishtirok etish huquqiga ega bo'lgan fuqarolarni inobatga olgan holda tuziladi uchastka komissiyasini tuzish muddati va tartibiga e'tiboringizni qaratamiz uchastka komissiyasi okrug komissiyasi tomonidan referendum tayinlash to'g'risidagi qaror e'lon qilinganidan keyin yigirma besh kundan kechikmay besh o'n to'qqiz nafar a'zodan shu jumladan rais rais o'rinbosari kotibdan iborat tarkibda tuziladi uchastka komissiyasi tarkibining soni zarur hollarda ko'paytirilishi yoki kamaytirilishi ham mumkin uchastka komissiyasini tuzish tartibi bilan tanishtiramiz birinchi a'zolikka nomzodlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari jamoat birlashmalari korxona muassasalar va tashkilotlar tomonidan taklif etiladi ikkinchi bu nomzodlar xalq deputatlari tuman shahar kengashlarining majlislarida muhokama qilinadi hamda tegishli referendum o'tkazuvchi okrug komissiyasiga taxlash uchun tavsiya etiladi va uchinchi okrug komissiyasi uchastka komissiyasi a'zolarini tasdiqlaydi va e'lon qiladi uchastka komissiyasi a'zoligiga nomzodlar uchun qo'yiladigan talablar qonunchilikda belgilab qo'yilgan unga ko'ra yigirma bir yoshga to'lgan o'rta yoki oliy ma'lumotga qoida tariqasida saylov va referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish borasida ish tajribasiga ega bo'lgan aholi o'rtasida obro' e'tibor qozongan fuqarolar uchastka komissiyasining a'zolari bo'lishi mumkin undan tashqari qonunchilikda kimlar referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining a'zosi bo'lishi mumkin emasligi qoida belgilangan unga ko'ra siyosiy partiyalarning a'zolari viloyat tuman va shahar hokimlari prokuratura organlarining mansabdor shaxslari sudlarning mansabdor shaxslari fuqarolarning tashabbuskor guruhlari tarkibiga kiruvchi a'zolari referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining a'zosi bo'lishi mumkin emas shuni alohida ta'kidlash kerakki uchastka komissiyasi a'zolarining yarmidan ko'pi bitta tashkilotdan bo'lishi mumkin emasligi qoida qonunchilikda qat'iy belgilab qo'yilgan undan tashqari saylov jarayonini boshqarish axborot tizimi va saylovchilarning yagona elektron ro'yxati kompyuter dasturlari bilan ishlash uchun har bir uchastka komissiyasi tarkibida axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohalarida bilim va amaliy ko'nikmaga ega kamida ikki nafar shaxs asosiy va zaxira bo'lishi tavsiya etiladi bundan tashqari uchastka komissiyasi a'zolarining qolgan yarmini shakllantirishda quyidagi zaxiralardan foydalanish tavsiya etiladi saylov va referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish borasida ish tajribasiga ega aholi o'rtasida obro' e'tibor qozongan fuqarolar nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlari vakillari huquqiy bilim va malakaga ega shaxslar xorijiy tillarni biladigan mutaxassislar ushbu shaxslar orasidan uchastka komissiyasi a'zolarining qolgan yarmini shakllantirishda foydalanish tavsiya etiladi uchastka komissiyalari tarkibiga quyidagilarni kiritilishiga e'tibor qaratish lozim ayol va erkaklarning teng vakilligini ta'minlashga undan tashqari nogironligi bo'lgan ijtimoiy faol fuqarolarni uchastka komissiyalari tarkibiga demak kiritilishiga e'tibor qaratish lozim bo'ladi bundan tashqari quyidagi hollarda uchastka komissiyasi a'zosi o'z arizasiga ko'ra yoki uni komissiya a'zosi etib tasdiqlagan organning qaroriga ko'ra komissiya tarkibidan chiqariladi referendum o'tkazuvchi boshqa komissiya tarkibiga saylanganda siyosiy partiyaga a'zo bo'lganda viloyat tuman shahar hokimi etib tayinlanganda prokuratura yoki sudga mas'ul lavozimga tayinlanganda mazkur holatlarda uchastka komissiyasi a'zosi o'z arizasiga yoki uni komissiya a'zosi etib tasdiqlangan sudlarning qaroriga ko'ra komissiya tarkibidan chiqariladi uchastka komissiyalari a'zolarining mehnati qanday rag'batlantiriladi referendum o'tkazuvchi komissiyalarning a'zolariga referendumga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishga doir xarajatlar smetasida ko'rsatilgan miqdorda transport ovqatlanish xarajatlari va boshqa xarajatlarning o'rnini qoplash maqsadida kompensatsiya to'lanadi bundan tashqari referendum o'tkazuvchi komissiyaning raisi rais o'rinbosari kotibi yoki boshqa a'zolaridan biri komissiyaning qaroriga binoan referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida ishlab chiqarish yoki xizmat vazifalarini bajarishdan ozod qilinishi mumkin bunda referendum o'tkazish uchun ajratiladigan mablag'lar hisobidan uning o'rtacha oylik ish haqi saqlab qolinadi uchastka komissiyasining vakolatlari referendumni tashkil etish o'tkazishda juda katta ahamiyatga ega hisoblanadi qonunchilikka asosan uchastka komissiyasining quyidagi vakolatlari belgilab qo'yilgan referendum uchastkasi bo'yicha ovoz beruvchi fuqarolarning ro'yxatini saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimidagi saylovchilarning yagona elektron ro'yxati asosida tuzadi fuqarolarni ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxati bilan tanishtiradi ro'yxatda yo'l qo'yilgan xatolar va noaniqliklar to'g'risidagi arizalarni qabul qiladi hamda ko'rib chiqadi va ro'yxatga tegishli o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi masalani hal etadi uchastka komissiyasi ovoz beruvchi fuqarolarni ro'yxat bilan tanishib chiqish joyi va vaqti to'g'risida xabardor qiladi referendum kuni o'z yashash joyida bo'lish va ovoz berishda ishtirok işte, etish imkoniyatiga ega bo'lmagan va muddatidan oldin ovoz bergan ovoz beruvchi fuqarolarni to'ldirilgan ovoz berish bulletenlarini yoki konvertlarda qabul qilib oladi aholini referendum kuni va ovoz berish joyi to'g'risida xabardor etadi binoning yashirin ovoz berish kabinalari yoki xonalari ovoz berish qutilari shuningdek boshqa jihozlar bilan ta'minlaydi referendum kuni uchastkada uç ovoz berishni tashkil etadi sog'lig'ining holatiga va boshqa sabablarga ko'ra ovoz berish binosiga kela olmagan ovoz beruvchi fuqarolarning iltimosiga binoan ular turgan joyda ovoz berishini tashkil etadi ovozlarni sanab chiqadi va ovoz beruvchi fuqarolarning referendum jarayoni boshqa ishtirokchilarning murojaatlarini ko'rib chiqadi hamda ular yuzasidan qarorlar qabul qiladi uchastka komissiyasining raisi quyidagi vakolatlarga ega uchastka komissiyasi faoliyatiga rahbarlik qiladi komissiya majlislarini chaqiradi ularda raislik qiladi va uni o'tkazish tartibini belgilaydi komissiya a'zolari o'rtasida vazifalarni taqsimlaydi davlat organlari xalqaro tashkilotlar jamoat birlashmalari bilan munosabatda komissiya nomidan ishtirok etadi uchastka komissiyasi joylashgan bino va ovoz berish xonasining jihozlanishini tashkil etadi uchastka komissiyasi qarorlari komissiya raisining o'rinbosari kotibi va a'zolarining guvohnomalari hamda boshqa hujjatlarni imzolaydi jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan murojaatlarni komissiya a'zolari o'rtasida ko'rib chiqish uchun taqsimlaydi ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxatiga kiritilganlar to'g'risidagi ma'lumotlarning to'g'riligini tekshirish uchun uchastka komissiyasi a'zolarining uyma uy aylanib chiqishini tashkillashtiradi va muvofiqlashtirib boradi uchastka komissiyasi a'zolarining ovoz berish kunidagi vazifalarini belgilaydi mahalliy kuzatuvchilar ommaviy axborot vositalarining vakillari boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlar kuzatuvchilari bilan komissiya nomidan ish olib boradi referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonidagi huquqbuzarliklar aniqlangan taqdirda bu haqda okrug komissiyalarini yoki huquqni muhofaza qiluvchi organlarni xabardor qiladi uchastka komissiyasini ovoz berish xonasining jihozlanish sxemasi bilan tanishtiramiz qonunchilikka asosan uchastka komissiyasi ovoz berish xonasini jihozlanishi ikki xil sxema asosida amalga oshiriladi birinchisi maydoni keng bo'lgan yashirin ovoz berish xonasi ikkinchisi maydoni kichik bo'lgan yashirin ovoz berish xonasi maydoni keng bo'lgan yashirin ovoz berish xonasida ovoz berish jarayoni ishtirokchilari uchun barcha sharoitlar yaratilgan holatda ovoz berish jarayonini kuzatish imkoniyatlari yaratilgan holatda eshikdan kirish va chiqib ketish alohida amalga oshiriladi maydoni kichik bo'lgan yashirin ovoz berish xonasida ham barcha ovoz berish jarayoni ishtirokchilariga ovoz berish jarayonini kuzatish imkoniyati yaratilgan holatda eshikdan kiriladi va ovoz berish e, yakunlangandan keyin yana 's o'sha eshikdan chiqib ketish holatlari e, belgilab qo'yilgan uchastka komissiyasi raisi o'rinbosari qonunchilikka asosan quyidagi vakolatlarga ega uchastka komissiyasi a'zolarining malakasini oshirish va ularning faoliyatini uslubiy jihatdan ta'minlashni tashkil etadi ommaviy axborot vositalari vakillari bilan aloqalar o'rnatadi ularda komissiya faoliyatini har tomonlama yoritilishini tashkillashtiradi mahalliy kuzatuvchilar ommaviy axborot vositalarining vakillari boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilarni tegishli referendum komissiyasi tomonidan berilgan hujjatlar asosida ro'yxatga olishni tashkillashtiradi jismoniy va yuridik shaxslarni shuningdek ularning vakillarini qabul qiladi va ularning murojaatlarini belgilangan tartibda ko'rib chiqishni tashkil etadi uchastka komissiyasi a'zolarini jalb etgan holda komissiya qarorlari ijrosini ta'minlaydi uchastka komissiyasi raisining topshiriqlarini bajaradi va o'z vakolatlari doirasida uchastka komissiyasining boshqa a'zolariga topshiriqlar beradi uchastka komissiyasi kotibining vakolatlari bilan tanishtiramiz qonunchilikka asosan uchastka komissiyasi kotibi quyidagi vakolatlarga ega majlislarni tashkillashtiradi muhokama etiladigan masalalar bo'yicha qaror va boshqa hujjatlar loyihalarini tayyorlaydi majlis o'tkazilish vaqti va joyi haqida xabardor qiladi rais va rais o'rinbosari topshiriqlarini bajaradi ish hujjatlarini nomenklatura asosida yuritib boradi okrug komissiyasi kotibidan saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimiga kirish uchun tegishli ma'lumotlarni oladi ovoz beruvchi fuqarolarning ro'yxatini saylovchilarning yagona elektron ro'yxatidan yuklab oladi va komissiya raisiga taqdim etadi va referendum qonunchiligiga muvofiq boshqa vakolatlarni amalga oshiradi uchastka komissiyasi a'zosi qonunchilikka asosan uchastka komissiyasi quyidagi vakolatlarga ega uchastka komissiyasi raisi tomonidan taqsimlangan taqsimotga asosan o'ziga yuklatilgan vazifalarni hamda rais va uning o'rinbosarlari topshiriqlarini o'z vaqtida sifatli bajaradi uchastka komissiyasi majlislarida qatnashadi ko'rib chiqish o'ziga yuklatilgan jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini belgilangan muddatlarda ko'rib chiqilishini ta'minlaydi uchastka komissiyasi raisi tomonidan ovoz berish kunidagi belgilangan vazifalarning o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlaydi referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonidagi huquqbuzarliklar aniqlangan taqdirda ular to'g'risida darhol rais yoki rais o'rinbosarini xabardor qiladi ovoz beruvchi fuqaroning shaxsini tasdiqlovchi hujjati asosida uning ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxatidagi ma'lumotlarni tekshiradi unga ovoz berish uchun ovoz berish blletini imzo qo'yib topshiradi kuzatuvchilarga va ommaviy axborot vositalari vakillariga referendum jarayonini kuzatish uchun shart sharoitlar yaratadi e'tiboringizni referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalari faoliyatini samarali tashkil etish masalalariga qaratamiz uchastka komissiyasining majlisi agar unda majlis o'tkazilayotgan kundagi komissiya a'zolari umumiy sonining kamida uchdan ikki qismi ishtirok etayotgan bo'lsa vakolatli hisoblanadi uchastka komissiyasining qarori ochiq ovoz berish yo'li orqali komissiya a'zolari umumiy sonining ko'pchilik ovozi bilan qabul qilinadi ovozlar teng bo'lib qolgan taqdirda raislik qiluvchining ovozi hal qiluvchi hisoblanadi undan tashqari uchastka komissiyasining majlislarida quyidagilar ishtirok etishlari mumkin yuqori turuvchi komissiya a'zolari siyosiy partiyalardan fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan fuqarolar tashabbuskor guruhlaridan kuzatuvchilar ommaviy axborot vositalarining vakillari va və boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlardan kuzatuvchilar ishtirok etishi mumkin shuni unutmasligimiz kerakki uchastka komissiyasi ishining tashkiliy shakli uning zaruratga qarab o'tkaziladigan majlisi bo'lib hisoblanadi uchastka faoliyatiga tegishli barcha masalalar uchastka komissiyasining majlisida muhokama qilinadi va qabul qilingan qarorlar barcha komissiya a'zolari tomonidan ijrosi ta'minlanadi uchastka komissiyasining tasdiqlanganidan so'ng quyidagi tadbirlarni amalga oshiriladi bir kunlik muddatda uchastka komissiyasining birinchi tashkiliy masal masalasida ko'rib chiqiladigan masalalar uchastka komissiyasining referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishga doir ish rejasini tasdiqlash uchastka komissiya a'zolari o'rtasida vazifalarni taqsimlash uchastka komissiyasi a'zolari tomonidan fuqarolarning har kunlik qabulini tashkil etish uchastka komissiyasi a'zolarining navbatchiligini tashkil qilish va uchastka komissiyasining ish hujjatlari nomenklaturasini ishlab chiqish tasdiqlash va amalda qo'llash to'g'risida qaror qabul qilish shuni unutmasligimiz kerakki uchastka komissiyalari referendum yakunlari rasman e'lon qilinganidan keyin o'z faoliyatini tugatadi muhtaram seminar trening qatnashchilari referendum o'tkazuvchi komissiyalar faoliyatining huquqiy asoslari va tashkiliy masalalarga bag'ishlangan mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'lingizlar